Dizaynerlik institutiga topshirayotgan abituriyentlardan keladigan 3 top savolga javoblar. Birinchisi, dizaynerlik yo'nalishi bor institutlar nechta va nechtasiga topshira olaman? Bir yili o'zida 5 tagacha bo'lgan davlat va nodavlat bo'lgan dizaynerlik yo'nalishi bor institutlarga hujjatingizni bemalol topshirsangiz bo'ladi. Bu institutlarni hammasini men Telegram kanalimdan topsanglar bo'ladi. Ikkinchisi, til bo'yicha sertifikatim bor, lekin dizaynerlik yo'nalishiga topshirmoqchiman. Qo'shimcha ball beriladimi deganlar uchun asosiy fan sifatida dizaynerlik qo'yilgan, shuning uchun qo'shimcha ball berilmaydi. Agar magistraturaga bo'ladigan bo'lsa, yaxshigina ta'sir qiladi. Uchinchisi, majburiy fanlardan imtihon bo'ladimi deb so'raganlar uchun, agar siz davlat institutiga topshirayotgan bo'lsangiz, majburiy fanlardan imtihon bo'ladi, lekin asosiy fan sifatida emas. Agar siz xususiy institutlarga topshirayotgan bo'lsangiz, majburiy fanlardan imtihon bo'lmaydi. Yana qanaqa savolinglar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, javob beraman. Bu videoni ko'rish kerak bo'lgan dizaynerlik yo'nalishiga topshirayotgan tanishingizga yuborib qo'ying.